инстаграм бизге келадиган негатив комментарийлар билан қанақа курашасыз? Асабиз чиқадим, ўша ҳолатда ўзингиз қанақа бўласиз? O'zi Instagram jonimga tegani uchun mana shu yerda oydinlik kiritish uchun keldim, ne? Kelganimdan beri Instagramingiz bundoq edi, Instagramingiz bundoq edi. Biznes menga qarang, bu intervyumi yo nima? Siz hayotimni yoritib bergani chaqirganmisiz yoki de Instagramni bilganimi? Вообще menga yoqmadingiz jurnalist. Keyin safar iltimos menga normalni jurnalist olib kelinglar. Oling men mikrofoningizni jonimga tegdi. Yechi nima qarab turibsiz? Bilmayman, hazillashyapmanmi? O'ziga o'xshagan qaysar mikrofonlari ham. Yeching. Все, bo'ldi. Ikkam chuqur qursin, kiring.